Bien. Bak bu ...786. Kamok darçasından mayus okuman. Ezer yurt sakınçı. Dilini yokuman. Eslerman babamın... ...dil vayranıdır. Şirin söz mamamın... ...huşkur ayranıdır. Yomg'irlar eslatar yurt shalolasin Qamdaloriyda yongan gulxan lolasin Qizg'anishar mendan dunyoni nechun Ko'zimdan shashqator yoshlar quyilar Shuncha yil ham chekdim yor sham uchun Balki menga shunday tuyular. Men mahbus 786-chi qamoq darchasidan mayus boqaman. Tushimda bir paliga dardim to'kaman. Samiya bir farishta vir deb meni chorlagay. Botib ketgan ko'zimda shunda quyosh porlagay. Dardkash samimiy so'zlari egam o'zing yorlaqa Taqadar ma'sum ko'zlari uni egam yorlaqa Nega uning mehribon darchil ko'zlardan yoshlar quyilar Aslida u men uchun hech kim Balki menga shunday tuyular Men mahbus 786-chi qamoq darchasidan mayus boqaman. Dilimda yorimning bedor sog'inchi, zoratir ul dilda ardoqim. Vaqtini men uchun aylaganimchi, fidolar aylagan hozirda jonim. Umrimni bir menga baxsh etgan, men bitta olmagan qonli doston. 22 yil men uchun ko'z yoshi topgan. Ozod Pokistonim, hur Hindistonim. Bu nechuk ish, bu nechuk ro'yo. Ikki til bir soyga qo'yilar. Bir umr yorim dedi u go'yo. Balki menga shunday tuyular. Men mahbus 786-chi. Darchi yonida turib, mayus boqaman.